حن قلبي للمدينة لرسول الله فاقتفى القلب Allah subhanahu va taoloning rozi qilishga intilsangiz, Alloh sizni odamlar ichida aziz qilib qo'yadi. Bu azizlikni sizdan hech kim tortib ola olmaydi va bu azizlik hurmat ko'rinishida namoyon bo'ladi. Agar siz Allohni rozi qilishga intilsangiz, garchi odamlar sizni yoqtirmasa ham, siz ularning huzurida hurmatga erishasiz. Nima qizig'i bor, odamlar yaxshi ko'radimi, yo'qmi? Bu ahamiyatsiz. Kimdir yoqtirishi yoki yoqtirmasligi muhim emas. Agar shu meni inson sifatida, musulmon sifatida hurmat qilsa bas, men istagan narsa shu. Meni yoqtirishlari kerak bo'lgan yagona odamlar bu mening oilamdir. Agar ular meni yoqtirishmasa, unda bizda muammo bor ekan. Demak, siz ba'zi narsalarni tuzatishingiz kerak. Ammo odamlar sizni yoqtirmasa ham, agar ular sizni aqldan ozgan deb o'ylasa ham, nima ahamiyati bor? Mayli ular kulishsin. Bilasizmi nima uchun? Bilasizmi nega biz ularga kulishga qo'yib berishimiz kerak? Ko'p kulgan ko'p yig'laydi degan iborani eshitganmisiz? Ko'p kulgan ko'p yig'laydi. Bu ular uchun. Ha, bu aynan ular uchun. Menda shunday bo'lgan. New Jersey shtatidagi bir ruhoniy va bir necha g'ayrimusulmonlar va ateistlar bilan bahslashdim. Ulardan bir yigit o'rnidan turib, "Nega endi kimdir musulmon bo'lish kerak? Nima uchun kimdir musulmon bo'lishni istash kerak? Axir sizlar eng yomon hayot kechirasizlar-ku. Sizlar zamondan orqada qolib ketgansizlar. Sizlarni hech kim yaxshi ko'rmaydi. Agar men musulmon bo'lsam, har safar aeroportga borganimda ta'qib qilib sinchiklab tekshirishadi. Har safar aeroportga borganimda ular meni maxsus chiziqqa, rentgen apparatlari va barcha tekshiruvlarga joylashtiradilar. Men qamalib qolishim mumkin, kaltaklanishim mumkin, bitimga tupurishlari mumkin. Nima uchun? Nega musulmon bo'lishim kerak? Ayting. Men musulmon bo'lishim uchun bitta yaxshi sababini ayting," dedi. Men nega bunday ekanligini aytaman dedim. Va men buni barchaga aytaman. Ehtimol siz musulmonlarni alohida navbat turib ta'qib qilinayotganini ko'rarsiz. Musulmonlarni to'p-to'p qilib qamoqqa tiqilayotganini, qochoqlar lagerlariga tashlanishlarini ko'rarsiz. Dunyo bo'ylab musulmonlar hibsga olinayotganini ko'rishingiz mumkin. Lekin sizga osmonlar va yerni yaratgan zot bilan qasamki, qiyomat kuni siz 5 daqiqa aeroportda o'sha alohida navbatda bo'lganlar qatorida bo'lishni istab qolasiz. Oxiratda siz bir lahzaga bo'lsa ham zulm qilingan musulmonlarning izidan yurishni istab qolasiz hali. Shunday qilib siz o'sha onda yaratuvchingiz huzurida mulzam bo'lib turishni emas, balki sayyoradagi eng og'ir mazlum musulmon bo'lishni orzu qilib qolasiz. Shunda ham siz hozir bizning ustimizdan kulishingiz mumkin. Siz hozir bizni xohlagancha masxara qilishingiz mumkin. Lekin haqiqiy kulgu jannatga kirganimizda va sizni ortda qoldiradigan kunda bo'ladi. Mana shu masalaning haqiqati. Mana shu menga izzat ikromni beradi. Davom eting, kuling. Islomning asl haqiqatini sizga aytsam ham, shunda ham meni masxara qilsangiz, davom eting. Men sizni tugatishingizga qo'yib beraman. Chunki bir kun keladi, u mening kunim bo'ladi. Mu'minlar, bizning kunimiz keladi. Ular bizning tarafimizda o'tirishlarini orzu qilib qolishadi. Allohdan yolvorib so'rashadi. Ey Alloh, meni 5 daqiqaga dunyoga qaytar. Men ular kabi bo'laman. Men aeroportda ular kabi alohida navbatda turaman. Meni xo'rlashlarga qo'yib beraman. Men ularga tupurishlarga ham ruxsat beraman. Men hech qachon qochqinlar lageri menga zulm o'tkazishlarga yo'l qo'ymayman. Meni Guantanamo'ga joylashtiring. Ular meni xohlagan joyga qo'yishlari mumkin. Men bugun musulmonlar bilan tursam bo'ldi deyishadi. Lekin Alloh bunga yo'l qo'ymaydi. Hayotligingizda shunday qilishingiz kerak edi. Aka-uka, opa-singillarim, mana shu ularning ahvoli. Sizda mana shunday ne'mat bor. Bu Allohning sizga bergan hadiyasidir. Bu hadiyani boshqa hech kim sizga bera olmaydi. O'z qadr-qimmatingizni sotish bunga loyiq emas. Boshqalarni rozi qilaman deb moda va boshqa narsalarga ergashishingiz arzimaydi. Bu haqda kim ham qayg'urardi? Men qayg'uradigan yagona narsa qiyomat kunida qaysi tomonda bo'lishim. Ularga qo'yib bering, xohlaganlarini qilishsin, opa-singillarim. Mayli ular sizni masxara qilishsin. Men sizdan hammadan ko'ra ko'proq ajralib turishingizni bilaman. Ularga qo'yib bering. Ular sizni ustingizdan kulishganda, ichingizda kuling, tabassum qiling. Qiyomat kunida kuladigan yagona odamlar jannat ahllari bo'ladi. Ha, mana shu haqiqatdan ham muhimdir. Qolgan hammasi shunchaki keraksiz narsalar. Biz Alloh subhanahu va taolo mu'minlar uchun nimani tayyorlaganini ko'rishni istaymiz. Ko'zlar hech qachon ko'rmagan, quloqlar eshitmagan va aqllar hech qachon tasavvur qilmaydigan narsalarni. Shunday qilib, Alloh sizga birodarlar va ayniqsa opa-singillar sizni shu shaklda yaratib, ajoyib inom berdi. Farzingizni saqlang, uni himoya qiling. Uni bu yigitlardan uzoqroq tuting.
Men sizlarni Alloh yo'lida yaxshi ko'raman, birodarlar, lekin opa-singillar, buni ulardan uzoqlashtiring. Ular uchun bu mushkul ish, sizga shaxsan aytaman, biz uchun bu mushkul ish. Shunday qilib uni saqlang va bizni nafsimiz ustida ishlashimizga majbur qiling. Va birodar, keyin umringiz davomida uni kimga berishni xohlashingizni oqillik bilan hal qiling. Unga uylaning, so'ngra munosabatlaringiz Alloh subhanahu va taologa ma'qul bo'lsin. Bunda faqat xayr bo'ladi va shundan hozirgi ummatimiz shakllanadi. اقول لك هذا واستغفر لي ولكم فاستغفره انه هو الغفور الرحيم مدينه ستوديو تاوى دنيا بويلاب قلبلارغا ايمان ulashib kelayotgan mashhur islom da'vatchi olimlarning suhbatlaridan tarjimalarni havola etadi. Marhamat, tomosha qiling, fikr yuriting, ulashing va obuna bo'ling. Madina Studio TV. Ilm ila iymon sari yo'l. Ilm ila iymon sari yo'l.